Salom aziz qo'shiq sevar do'stlar. Bir doston, bir oshiq bilan bir ma'shuq qizni dostoni, ya'ni Shonozajon bilan Rahimullojon dostoni. Shonozajonda 9 ta inog'asi bor ekan, o'zi bir ta qiz ekan. Otasi Shonozajonda ko'p yaxshi ko'rar ekan. Bularni hammasi Turkiyaga zindagarlik qilar ekan. Rahimullojon Ironga yashaydi va aksini ko'rib, bu Shonozajon va Rahimullojonga oshiq bo'lgan ekan. Necha vaqt qiz bilan bacha xushol bo'lib gaplashib yurgan ekan. Ammo ro'zlardan bir ro'z qizga Olmoniyadan amasini o'g'li xoskorlik qiladi. Ammo qiz qabul qilmaydi. Otasi so'raydi, qizim, nima uchun qabul qilmading deb so'raydi. Qiz aytadi, men boshqa bachani yaxshi ko'raman deb javob beradi. Undan so'ngra amasini o'g'li so'raydi, qiz javob beradi, men Rahimullojonga oshiqman deb. Undan keyin aytadi, undan bo'lsa tamom, hay, Rahimullojon bilan seni to'y qilamiz dedi. Necha vaqt o'tadi oraga, Rahimulloga to'y qilaman deb omadalik oladi. Ro'zlardan bir ro'z shu amasini o'g'li zang uradi, qara Shonozajon, seni otang menga beradi, Rahimulloga bermaydi deb senga yolg'on aytadi deydi. Undan so'ngra qiz, otam menga yolg'on aytadi, meni yorimdan judo qilmoq uchun deb zor-zor yig'lab, qiz bechora majbur bo'lib zahar ichadi. Opasi keladi, o'toqqa ko'radiki, qizni og'zidan qon kelib yotibdi. Ojil uni shifoxonaga olib boradi. Ozgina shifoxonaga hushiga keladi. Opasiga zang uradilar. Opasi boradi, qizini bag'allab yig'laydi. Qiz opasini betiga qarab aytadi, opajonim, bergan sutingizni halol qiling deydi. Undan so'ngra so'raydi, Rahimulloga aytdingizmi dedi. Xohish qilaman, xabar bermang, agar u eshitsa o'lib qoladi dedi. Undan so'ngra hammasi bilan gaplaydi, kalimasini o'qib foni dunyodan safar qiladi. Otasi kecha saharcha yig'lab pushaymon bo'lib qizini boshiga o'ltiradi. Shifoxonaga undan so'ra uni dafn qiladilar. Zori giryon bo'lib 3 oylab otasi har ro'z qabrini boshiga borib ziyorat qilar ekan. 3 oydan so'ngra otasi shu qizni ketidan tashvish qilib mariz bo'lib, u ham bu dunyodan safar qiladi. Yaxshi ko'rgan yangasi Shafiqajon bilan Oynurjon va opasi zori giryon yig'lab shoir Zayniddinjon Qosimiy bilan batamoz bo'lib yurak dardini bayon qildirib, gul she'rini farmon berdi. Albatta bir xondani g'amgin kishvori Turkiyadan farmoyish bergan aziz singlimiz Shafiqajon va Oynurjon marhum Shonozajonda vasfiga onasini ham farmoyishi bor. Albatta g'amgin jigarxon bo'lib mashhur shoirimiz shoir Zayniddinjon Qosimiyning yozgan she'rlaridan Yeshting Hafizullo Nazariy ovoziga. Opajoning yod qilib zor-zor yig'laydi har kun. O'z joniga qasd qilding ishq va muhabbating uchun. Yorimga bermaysiz deb qilib sen o'zing qahar, unsiz yosh olmayman deb ichib eding sen o'zing zahar. Darzam Xudojon qilaman nolagiryon, Shahnoza
juvon yoshiga safar qildi dunyodan. Shafiqajon aytadi ikki ko'zini yoshlab, bizni ranju g'am bilan ketdi Shahnoza jon toshlab, ketdi Shahnoza jon toshlab. Tezlikda olib boradi seni shifoxonaga, aytib sen xabar bermang shu majnun divonaga. Xudoyor aytishibsan shu joyga xushga kelib, ketibsan bu dunyodan armonlik safar qilib. Foni dunyodan o'zing qilib ketding sen safar, qasd qilding sen joningga, sen o'zing ichib zahar. Ota jonim g'amingdan xasta va bemor bo'ldi, u ham u joydan so'ngra dunyodan safar qildi, dunyodan safar qildi. Oynurjon bilan Shafiqa yurak dardin aytibdi, Zayniddinjon Qosimi yig'lab she'rga bitibdi. Javon yoshga Shahnozajon safar qilding dunyodan, chora yo'qdir bu qismat kelgan bo'lsa Xudodan. Oynurjon aytar yig'lab, qaerga ketding Shahnozam, firoqingdan zor yig'lab, qarib ko'r bo'ldi ko'zim, qarib ko'r bo'ldi ko'zim. Shoirimiz shoir Zayniddinjon Qosimovning WhatsApp raqamlari 2090 544 71 56 143. Shoir Zayniddinjon Qosimiy almudom sizlarning xizmatlaringizga unutmang do'stlar. Opang ham tashvish qilar, qiz balam qaerga deb, hamisha shuni joyi xolidir o'yga deb. Qasd qilding shirin joningga, nomard gapiga uchib, Shafiqayang aytar ketding bizlardan kechib, ketding bizlardan kechib. Yaxshi juvon eding sen o'zing ey Shahnozajon, afsus foni dunyodan safar qilib bo'lding ravon. Oynur aytar ko'zlardan tinmay oqadi qon yosh, do'sti yorlaring g'amgin, dushmanlar ham